qaysi kasb egasi bilan oila qurmagan bo'lardingiz? Bilmasam. Hech bu o'ylab ko'rmagan bu narsa hech. Endi uni ahamiyati yo'q, menimcha. O'qituvchi bilan? Aktyorlar bilan. Aktrisa bilan. Hunari yo'q inson bilan. Modellerlar bor, top modellar shular bilan. Ha, top modellar. Ay, artist desa ham bo'ladi. Advokat. Chunki har ishda o'zini sohasini tiqishtiradi. Kelajakda ham, oilada ham ta'siri bo'ladi. Ko'chadagi nimalar bo'ladi? Tun kapalaklar bo'ladi. O'shalar bilan. Bundan kasbi yaxshi yomon bo'lmasa kerak menimcha. San'atkor. Quruvchi bilan. Quruvchi ayol bilan. Masalan, men hali unaqa narsalarni o'ylab ko'rmaganman. O'zi umuman kasb muhim ahamiyatga egami yo'qmi? Ega. Ega. Hunar bo'lish kerak insonda birinchi bo'l. Agar artist bo'lsa-chi? Artist bo'lsa, artistlar ham inson-ku. Uni ham qanaqadir pluslari bor, minuslari bor o'ziga yarasha hamma kasb. Yo'q, qarshi bo'lmasdim. Qarshi bo'lmasdingiz? Yo'q. Misol o'zi nimagaki harakat qilsa, o'shanga intilish kerak deb o'ylayman. O'qituvchi. Sababi? Psixro bo'ladi menimcha. Hammasini, demak, hamma o'qituvchilarni shunaqa hisoblaysiz. Ya, endi ba'zilar. Aql o'rgatiradi, ayol kishi misol uchun erkak kishiga aql o'rgatish kerak emas, sababi. Shifokor. O'qituvchi bilan. O'qituvchi bilan. Sababi? Chunki o'zimiz o'qituvchimiz, bolajak o'qituvchimiz, o'shaning uchun xolamaymiz, umr yo'ldoshimiz o'qituvchi bo'lsin. Endi mazgin o'ynatib yuborishadi. Salonchi bilan. Bizga yoqmaydi. Parikmaxer. Sababi? Kiyinish, anaqalari ham sal bizning mentalitetga to'g'ri kelmaydi. Bu hamshiralarga sal ishonch yo'q-ku. Ko'proq parikmaxer. Sababi nima deydi hamshiralar? Ko'proq banitsa yotib yurganim uchun-da. O'zim ko'rib. Militsioner bilan? Endi ayol kishi militsionerlar ham bo'ladi-ku. Aha. Yana. O'sha, qacha chu agar tam sevib qolsam, prinsipi farqi yo'q. Bilmayman. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Voyenni bo'lsa kerak. Kim? Voyenni. Voyenni bilan. Sababi? Bilmadim, voyenni unchalik yoqmaydi. Endi ko'pincha uyda bo'lmasligi mumkin, endi ayol kishiga to'g'ri kelmasligi mumkin. Agar ayolingiz kurashchi bo'lsa-chi? Bu haqda o'ylab ko'rmagandim. Sport yo'nalishi bo'yicha ham endi agar aqlli ayol bo'lsa, endi o'zini hurmatini, o'zini ham umr yo'ldoshini hurmatini saqlagan holda yaxshi turmush qursa bo'ladi. Bu mening fikrim. Harbiylar juda ham band odam bo'ladi, unisiga oilasiga vaqt ajrata olmaydi ular. Ular har doim viloyat-viloyat turishadi. Ha, ularning safarda bo'lishi sizga ma'qul kelmaydi. Endi artistlar bilan bo'lsa kerak, xonandalar bilan. Bank xodimi ayol bilan bo'lsa. Sabab? Endi erkaklar bilan ko'proq ishlaydi, shuning uchunmi? Diplomat bilanmi, yo yurist bilanmi? Sababi? Juda ko'p nima desam ekan, informatsiya tegib tushardi oilada. Demak, aqllilik qilardi. Da, to'g'ri. Agar oylik maoshi 1.5 milliondan kam bo'lsa-chi? Hattoki 1000 so'mga ishlasa ham. Qarshi bo'lmasdim. Agar ko'nglingizga yoqsa? Albatta. Uni qarab ham o'tirmasdingiz? Yo'q. Bo'ladi. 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 Bo'lardi. Farqi yo'q, rozi bo'lardim. Turmush qurganman lekin. Hamma kasbning o'ziga yarasha qiyinchiligi, yaxshi tomonlari bor. Meniga qolsa, kasb yaxshi yomoni yo'q. O'zimga yoqsa olaverar. Model bo'lsalar ham? Model? Bo'laverar, farqi yo'q. Rozi bo'lardingiz-a? Yaxshiroq. Yaxshi qaraysiz-a? Mayli, xabar. Insonda lekin o'zi rashq, unaqa narsa bo'lmas kerak-da. Chunki anaqa o'zi rashq bir-biriga ishonsa bo'ldi odam. Anaqa rashq qilib boshqa qilish u hayot buzilishiga olib keladi-da. Zo'r kasb. Demak, hech qanaqa muhim ahamiyatga ega emas. Kasb ahamiyatga ega emas. Faqat harakat qilish kerak, ishlash kerak va yana pul topish kerak shu. Nu qanaqa model? U har xil boshda pristavkasi bo'ladi-da. U har xil foto model bo'lsa, bu normal. Bo'ladi. Boshqacha model bo'lsa bo'ldi. Ya, model bo'lsa, o'ziga to'g'ri bo'lsa bo'ldi, lekin chiroyli bo'lgan joyda hamma e'tibori bo'ladi. Hamma e'tiborda bo'lishdan xohlamasdim. Mashhur bo'lishga qarshisiz. Da, ha. Qarshisiz. Qarshiman. Zo'r. Endi har bitta inson o'zining orzu-havosi bor. Endi bir narsa deya olmayman, lekin oila qurishda avvalambor har bitta narsaga boshidan bir ahamiyat bergan yaxshi-da. Lekin uylanmagan bo'lardim. Ishi yomonroqmi ularni? Siz o'ylashingiz bo'yicha. Nima, o'zim internetimga nima deydim, shunaqa to'g'ri kelmaydi. O'qituvchilarchi? O'qituvchilarni aytmoqchi edim, bundan qarasam bolaga ham tarbiya kerak. Shuning uchun bo'ladi. Aktrisa bo'lsalarchi? Endi aktrisa bo'lishini bila turib uylanishlik o'zi haqiqatga moyil bo'lgan narsak. Bari uylanmagan bo'lardim endi. Kimga qanaqa? Aktyor bo'lsa.
Mayli, farqi yo'q. Endi nima desam ekan, ayolingiz masalan, ko'p nima to'ylarda nima qilsa, yursa yoqmaydi-da baribir. Endi hamma erkakka ham. Yo'q. Kategorikki yo'q. Demak, aha, mashhur bo'lsa siz bunga qarshisiz. Yo'q, mashhur bo'lsa men qarshi emasman, zama, lekin nima desam ekan, ko'p juda ham ko'p odam qaraydi, juda ham ko'p odam ketidan yurishi mumkin. Baribir oilaga adashmasam yomon tomoni bor. Yaxshi tomondan ko'ra. Agar sotuvchi bo'lsa, deylik, bozorda? U ham farqi yo'q bunga. Yaxshi. Yaxshi. Ijobiy. Siz shifokor dedingiz, sababi? Qo'rqaman, juda ham. Juda ham qo'rqaman. Lekin men shifokor bo'lishni xohlardim. Xohlardingiz. Men mana shu karantin paytlarida ham misol uchun men o'zim oyim hamshiralar, bilarlar doktorlikdan, o'shaning uchun dorilar berib, bemalol tuzata olinglar-da, o'shaning uchun hamshira bo'lishni xohlayman. Xohlardingiz. Endi hammani har xil orzusi bo'ladi. Hamma ham bir muslima, aqlli qizlarga uylangisi keladi. TikTokerlar bo'lsa-chi? Yo'q, unaqalarga ham uylanishi yo'q TikTokerlarga ham. Yo'q, TikToker bo'lsa kerak emas. Sababi? Yo'q, nima kerak, hammani oldiga chiqib o'zini o'zi ko'z-ko'z qilib. Men bu hammasi просто professiya, там, shaxsiyatga aloqasi yo'q-da, baribir. Конечно, baribir там aksariyat qismi TikTokerlarni просто yosh bo'lgani uchun, hali juda ham yoshi даже 18 ga ham yetmagan. Ne to'shdan 16 ga ham yetmagan-da, shuning uchun biz ularni sal slishkom katta deb o'ylab o'ramiz-da yoshini. Shuning uchun ko'p narsa kutaveramiz ulardan. A o'zi ular просто yosh, shuning uchun sal ko'p ishlari anu nima deydi? Soddaroq ko'rinishi mumkin-da, tuppoy deymiz-da biz. Na sam jo naqa emas, просто vaqt kerak, ular yosh kattaroq bo'ladi i hammasi normal bo'lib ketadi. Shuning uchun men hech qanaqa qarshiligim yo'q.